Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Toshkent teleradio kanali Toshkent viloyati hokimligi bilan hamkorlikdagi jonli muloqot ko'rsatuvini boshlaydi. Bugun muloqotimizga Nurafshon shahri sektor rahbarlarini taklif etganmiz. Ular bilan doimgidek mahallabay tizimida amalga oshirilayotgan ishlar va uning natijalari haqida suhbatlashamiz. Aynı dakikalardan başlayıp bizni doğrudan doğru efirde ko'rib turgan Nurafshon shahri aholisi sektor rahbarlariga savollaringiz, murojaatlaringiz bo'lsa 71-216-97, 71-216-98 raqamiga hamda 99 orqali 798-14-02 Telegram manziliga bemalol yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Murojaatlarni esa albatta efir davomida vaqtimiz yetguniga qadar sektor rahbarlari e'tiboriga havola qilib ulardan javob olamiz. Qolaversa barchangizning xabaringiz bor, Zoom dasturi ishlab turibdi. Mahalla, demak, Nurafshon shahri mahalla faollari fuqarolari bilan ham to'g'ridan to'g'ri Zoom dasturi orqali muloqotga kirishamiz. Hozir esa bizda reklama. Yurtimizda kuz, zeleniy choy, limon ifori bilan. Suzana gul qog'ozlari, sharqona go'zallik. Inbrain.uz saytidan kurslarimizni sotib oling, avtomobil va xonadonlar yutib olish imkonini qo'lga kiriting. Yurtimizda kuz, zeleniy choy, limon ifori bilan. Muloqotni boshlaymiz. Studiyamiz mehmonlariga yana bir bora assalomu alaykum, xush kelibsizlar deb qolaman. Muzaffar aka, birinchi savolim sizga bo'ladi sektor rahbari sifatida. Nurafshon shahrida shu kungacha amalga oshirilgan mahallabay tizimida amalga oshirilgan ishlar xususida islohotlar haqida bir batafsil ma'lumot bersiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, aziz hamshaharlar. Ruxsatingiz bilan Nurafshon shahrida mahallaba ishlash tizimi hamda obod mahalla dasturi umuman rozi qilish aholimizni, muammolarni hal etish, aholi ayniqsa yoshlar hamda ayollarni bandligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida to'xtalib o'taman. Umuman Nurafshon shahri 2017-yil oktyabr oyida tashkil etilgan bo'lib, umumiy maydoni 3200 gektar. Shaharda 22 ta mahalla fuqarolar yig'ini bo'lingan. Xonadonlar soni 9222 ta. 11977 ta oilalar. 2021-yil 1-sentyabr holatiga aholi soni 52200 tadan iborat. Bugungi kunda xorijda ishlayotgan mehnat migrantlarimiz soni 1357 ta. Iqtisodiyot jihatidan 36200 nafar iqtisodiy faol aholimiz tashkil etsa, bugungi kunda 33500 nafari band qilish, 1388 nafari yoki 4.7% ishsizlar tashkil etiladi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Toshkent viloyatiga tashriflar davomida belgilab bergan ustuvor yo'nalishlardan biri bu sifatli, joriy yilda shahar bo'yicha 4319 ta fuqarolarni bandligi bilan ta'minlash topshirig'i berilgan. Bugungi kunga 5289 tasi, to'g'ris 122% bu vazifa bajarilgan. Ortig'i bilan. Ortig'i bilan. Demak, ishsiz aholi yo'q deyapsiz-da? Bizda endi ishsiz aholi bor, sababi bu tekuchis bo'ladi postoyan. Ishsiz aholi yo'q deb ma'lumot berish bo'lmaydi, lekin bu pastayanlı proses bo'lib turibdi. Endi buni yo'nalishlar kesimida oladigan bo'lsak,
5289 tane 927 tasi aholi bandligi ko'maklashish markazi tomonidan murojaat qilgan ishsiz fuqarolarimizni ishga joylashtirganmiz. Subsidiyalar ajratish orqali 52 ta fuqaromizni, kasb-hunarga o'qitish orqali 235 ta fuqaromizni ta'minlaganmiz. Yangidan amalga oshirilayotgan sanoat, xizmat va qishloq xo'jalik sohasini rivojlantirish bo'yicha loyihalar hisobiga 235 ta fuqaromizni ish bilan ta'minlaganmiz. Kichik biznes va xususiy tadbirkorni rivojlantirish hisobiga 188 ta fuqaromiz. O'zini band qilish orqali 1081 ta va yoshlar 1+1 har bir tadbirkor yoshlarga madadkor tamoyil asosida 1932 ta oilaviy tadbirkorlarni rivojlantirish dasturi orqali 403 ta fuqaromiz. Va qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish uchun yer maydonlari ajratilib, 199 ta fuqaromizni ish bilan ta'minlaganmiz. Shundan 81 nafar ayollar, 113 nafar erkaklar, 63 nafari 18 dan 30 yoshgacha to'y yoshlarimizni ishsiz bo'lgan yoshlarimizni ish bilan ta'minlaganmiz. Jumladan bevosita shaharda mahallabay ishlash tizimi bo'yicha qilinayotgan ishlar bo'yicha to'xtaydigan bo'lsak, mahallabay ishlash bo'yicha Nurafshon shahriga Milliy bank biriktirilgan. Toshkent viloyatida o'z amaliyotini 12 nafar xodim ajratishgan hamda shahar iqtisodiyot kompleksi orqali bugungi kunda 4 ta boshqaruv ofis tashkil etilib, 4 ta sektorda ishimiz jadallashgan. Amalga oshirilyapti. Muzaffar aka, biz bilamiz, mana respublikamiz bo'ylab hozir obod mahalla, o'sha obod qishloq dasturi bo'yicha jadal sur'atda ishlar davom etyapti. Nurafshon shahrida bu ishlar qanday ketyapti? Qaysi bosqichda va nechta hudud obod mahalla dasturiga tushgan? Katta rahmat, juda o'rinli savol uchun. Bu ko'pchilik qiziqtiradi. Avvalambor bugun dasturga kiritgan ikkita mahallamiz bor. Bu Bobur mahallasi va Navroz mahallasi. Bundan tashqari shu viloyat hokimimiz bilan va Nurafshon shahar hokimligini tashabbusi bilan Obod turmush mahallasida shu qo'shimcha ishlarimizni tashkil qilyapmiz. Asosiy bu 3 ta katta mahallalarimiz va bundan tashqari mana hozir 3-chi sektor rahbari bilan birgalikda kelishib olib, biz yana 4-chi mahallamizda boshlayapmiz. Bu Yuksalish mahallasi, 1000dan ortiq xonadon, ko'p qavatli uylari. Xudo xolasa, mana shu sentyabr oyini oxiriga loyihamiz bilan ekspertizamiz chiqadi. 1 milliard 250 million so'm pul ajratib, shu 4 etajli ko'p qavatli uylarimizga aholilarimizni sharoitini yaratishini yil oxirigacha. Ya'ni bu obod mahalla emas, balki o'sha hokim sektor rahbarlari tashabbusi bilan, shundaymi? Qo'shimcha yana 2ta, to'g'ri, 2ta mahalla dasturi bo'yicha 2ta qo'shimcha, bitta obod turmush, ikkinchisi Yuksalish mahallasini tashkil qilamiz. Juda yaxshi. Bizning ijodkorlarimiz Nurafshon shahridan video lavha tayyorlab kelishgan, birgalikda tomosha qilsak-da, so'ngra muloqotni davom ettirsak. Marhamat. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan hayotga tatbiq etilgan obod mahalla va obod qishloq davlat dasturi va unda belgilab berilgan topshiriq hamda vazifalar joylarda ishchilik bilan amalga oshirilmoqdagi pirovardida mahallalarning qiyofasi tubdan o'zgarib, aholining turmush farovonligi tobora ortib bormoqda. Bu boradagi sa'y-harakatlar Toshkent viloyatining markazi hisoblangan Nurafshon shahrida ham yuqori sur'atlarda olib borilmoqda. Shaharning 2-chi sektor hududida joylashgan Obod turmush mahalla fuqarolari yig'ini. Ma'lumotlarga ko'ra, mazkur mahallada jami 42 ta 2 qavatdan iborat bo'lgan uy-joylar mavjud bo'lib, dastur doirasida ko'p qavatli uylarning 22 tasida kapital ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Natijada 22 ta uy-joylarning fasad hamda tom qismi butkul yangi qiyofa kasb etdi. Shuningdek, 5000 kvadrat metr uy oldi yo'laklariga beton qorishmali yo'l qilinib, 4 ta bolalar va sport maydonchalari qurib berildi. Bundan tashqari mavjud 22 ta ko'p qavatli uylarning barchasi kanalizatsiya tarmog'iga ulandi. Har bir uyning yoniga yakka tartibdagi qozonxonalar ham olib kelib o'rnatildi. Oldingi holati umuman talabga javob bermaydigan darajada edi. Qo'shimcha qurilmalar bor edi noqonuniy.
Uyga birov mehmon kelsa uyalardik. Mahallaga qizlarimizga sovchilar kelishardi. To'y qilishimiz kerak, unga umuman sharoitlar yo'q edi. Hozirgi kunda mana uylarimiz hammasi issiqlik tizimi bilan ta'minlandi. Kanalizatsiyalar qilindi. Hovlilarimiz nihoyatda chiroyli bo'ldi. Obod mahalla davlat dasturi doirasida Navruz mahallasida ham maqtansa arzigulik ishlar amalga oshirildi. Masalan, mahallaning 2500 metrlik nosoz yo'llari qayta ta'mirlanib, asfalt qoplamasi bilan qoplandi. Shuningdek, 87 ta temir beton tayanch elektr ustunlari o'rnatilib, ularga 2500 metr uzunlikdagi elektr simlari tortildi. Bundan tashqari, mahalladan o'tgan 12.5 kilometrlik tabiiy gaz quvurlari ham joriy ta'mirdan chiqarildi. Yana bir gap, shu vaqtga qadar Navruz mahallasining o'z binosi bo'lmagan. Idora xodimlari talabga javob bermaydigan binolarda o'z faoliyatlarini olib borgan. Dasturdan kelib chiqib, hozirda loyiha qiymati 500 million so'mlik bo'lgan yangi mahalla binosining qurish ishlari olib borilmoqda. Ilgari ko'chalarimiz loy bo'lib yotardi, shag'al bo'lib yotardi. Bugungi kunga kelib shuni asfalt qilindi. Undan tashqari yana ko'chalarimizda eski yog'och stolbalar ajratilib, bugungi kunda beton stolbalar qo'yildi. 4 ta barakimiz bor edi. Shu baraklarimizni bugungi kunda hammasini eski tomlari o'zgartirilib, eski shiferlar olib tashlandi-da, bugungi kunda ularga hammasiga yangi tunikalar, zamonaviy tunikalar o'rnatildi. Odamlarda albatta dunyoqarashlari juda ham o'zgardi. Ilgariga nisbatan hozirgi kunda kundan kunga o'zgarishlar bo'lib, hammasi mahalla chiroyli bo'lgandan keyin ko'ryapti, hammasi guvoh bo'yapti. Tasvirga olish ishlarini Nurafshon shahrining 4-sektor hududida joylashgan Bobur mahalla fuqarolari yig'inida davom ettiramiz. Mazkur mahalla ham obod mahalla davlat dasturiga kiritilgan bo'lib, hududda bir qator ezgu ishlar amalga oshirilyapti. Avvalambor 8 kilometrlik piyodalar yo'lagi qurilishini alohida e'tirof etish lozim. Shuningdek, mahalla hududiga 153 ta temir beton elektr tayanch ustunlari o'rnatilib, ularga 184 ta tungi yoritish chiroqlari biriktirilib chiqildi. Bundan tashqari Bobur mahallasiga 4.2 kilometr uzunlikdagi ichimlik suvi quvurlari yer tagidan olib o'tildi. Hozirda aholi xonadonlariga ulash ishlari yakuniga yetkazilmoqda. Sektor rahbarining boshchiligida xudoga shukr suv kelib qoldi mana. Ming marta rahmat shularga. 30 yil bo'lganmiz ko'chib kelganimga hali suv yo'q edi. Suvni qanaqa ichardinglar? Tashib ichardik hammasini. Umuman suv bo'lmagan. Mana suv ular bo'lishdi mana xudoga shukr. Bugun ulashadi o katta sentralli trubalarga. Endi mashinani ulagandan keyin mana ichimlik suvini tashishdan muammodan qutuldik-da. Traktorlar bo'lyapti. Mahallada kanalizatsiyalar qilinyapti. Suv ichimlik 30-40 yildan beri zanglab ketgan joylarda yangi quvurlar qo'yyapti. Obod bo'lyapti, mana stolbalar ko'milyapti. Xudo xolasa mana va'da berishyapti, asfaltlar qilar ekan. 4-sektorning boshlig'i o'zlari shaxs o'zlari obod qilib beryaptilar. Bizga xalqqa yoqyapti shu ishlar. Suv masalasi qiyin bo'lgan. Trubalar ezilib ketgan, eski 40 yillik kanalizatsiya. Bizda birta kanalizatsiya oldin bo'lmagan. Mana shaharlar obod bo'lgani bilan kanalizatsiyalar o'tdi. Nurafshon shahrida Obod mahalla davlat dasturi doirasida ijtimoiy soha obyektlarining ta'mirlash ishlariga ham alohida e'tibor berilmoqda. Navruz mahallasidagi 32-chi umumta'lim maktabi 700 million so'm evaziga joriy ta'mirdan chiqarilib, yangi o'quv yiliga shay holatga keltirildi. Bundan tashqari 26-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida 2 milliard 100 million so'm evaziga qurilish va ta'mirlash ishlari ketmoqda. Tasvirga olish ishlarini Nurafshon shahrining 1-sektorida joylashgan Dehqonobod hamda Degantepa mahallalarida davom ettiramiz. Garchi mazkur hududlar Obod mahalla davlat dasturiga kiritilmagan bo'lsa-da, bir qator e'tirofga loyiq ishlar amalga oshirildi. Har ikki mahallaning 5400 metr uzunlikdagi ichki ko'chalari qayta ta'mirlanib, to'liq asfalt qoplamasi bilan qoplandi. Shuningdek, 3.2 kilometrlik suv quvurlari demontaj qilindi. 70 ta temir beton elektr tayanch ustunlari o'rnatilib, umumiy hisobda 13.2 kilometr uzunlikdagi elektr simlari tarmoqqa ulandi. Ushbu ezgu ishlar qatorida Dehqonobod mahalla fuqarolari yig'inining binosi 450 million so'm evaziga qurilib, foydalanishga topshirildi. Kamchiligimiz juda ko'p bo'lgan. Yo'llarimiz yomon edi. Bolalar yursa loy bo'lardi oyoq kiyimlari. Hamma yog'imiz loy bo'lib, yurishga joy yo'q edi.
yo'llarimiz asfalt qilindi. Chiroqlar, yoritish chiroqlari qo'yildi. Gaz turbalarimiz qishga tayyorgarlik qilinib, hammasi kraskalab chiqildi. Ta'mirdan o'tdi. Suvlarimizni turbalari almashtirildi. Hozirgi paytda ancha yaxshi tomonga o'zgarış bo'lib turib, mahallamiz obod bo'lib qolgan mana. Fuqarolarimiz xursand mana bo'yotgan ishlardan. İjodiy guruhimizning so'nggi manzili Nurafshon shahrining 3-sektor hududida joylashgan Yuksalish hamda Hurriyat mahalla fuqarolari yig'ini bo'ldi. Dastlab Yuksalish mahallasi xususida joriy yilda mahalla idorasi uchun yangi bino qurib berildi. Endilikda bu yerda nafaqat mahalla idorasi xodimlari, balki Yuksalish professional boshqaruv servis kompaniyasi ham o'z faoliyatini olib boradi. Shuningdek, mahalladagi dov-daraxtlarning qurigan shoxi butalanib, kuz va qish mavsumiga munosib tayyorgarlik ko'rilmoqda. Hurriyat mahallasida ham qator ishlar amalga oshirildi. Avvalo mahallaning 1 km 400 metr uzunlikdagi ichki ko'chalariga asfalt qoplamasining yotqizilishi e'tirofga loyiq. Ko'chaning ikki yoniga 350 metr uzunlikdagi ariqlar ham o'rnatib chiqildi. Shuningdek, Hurriyat mahallasining 2 ko'chasi shag'allashtirilib, asfalt qoplamasi yotqizilishi uchun tayyor holatga keltirildi. Bu yo'llar chang, toshlar edi. Mana hali asfaltlar qo'yildi, latoklar qo'yildi. Bu asfaltdan shag'al shebin to'kdi. Mana shahar bo'lgandan keyin biz ko'kragim shamol tiydi. Oldin bunday emas edi. Mana xalqlarimiz yaxshi yashayapti. Nurafshon shahrida amalga oshirilgan ishlar bilan qisman bo'lsa-da tanishdik. Albatta bizning ijodiy guruhimiz qaysidir bir hududlarda shu safar davomida, ya'ni shu suratga olishgan bo'lsa, endi baribir bilasizmi, mahalliy aholichalik bu yerda bo'layotgan ishlarni, bunyodkorlik ishlarini hech kim bilmaydi. Mana hozir o'sha yosh ulug' insonlarimiz mamnun bo'lib gapirishyaptimi, demak, bu yerda ishlar jadal ketyapti deb aytishimiz mumkin. Endi Nurafshon shahri yangi tashkil etilgan hududda, Muzaffar aka. Shahar qiyofasini tubdan o'zgartirish, yangi bino inshootlar qurish, ko'p qavatli turar joylar barpo etish borasidagi ishlar haqida qisqacha ma'lumot bersangiz, so'ngra biz Zoom dasturiga ulanamiz. Marhamat. Yana bir marta katta rahmat. Shu fursatdan foydalanib bir narsani aytib o'tmoqchimizki, avvalambor Nurafshon shahrini aytki boshda aytganimda 3 yil oldin shahar deb e'lon qilingan. Bu shahar o'ziga yarasha bugun kundagi o'sha bosh rejamizdan tashqari eski o'sha To'ytepa davridan qolgan juda ko'p muammolari bor edi. Endi u muammolari biz tizimlashtirib, u bo'yicha davlat rahbariyatiga ma'ruza qilganimizdan keyin Vazirlar Mahkamasi bosh vazirimiz boshchiligi bilan 260-chi Vazirlar Mahkamasining qarori qabul qilingan. 3 yillik dastur qabul qilindi. Bu 3 yillik dastur 21-chi, 22-chi, 23-chi yillarga yo'naltirilgan. Endi muammolarimizdan aytsak, bu dasturga kirilib va shu dasturda yechimi bor muammolarimizdan. Avvalambor elektr energiya ta'minoti bo'yicha oladigan bo'lsak, bugun Nurafshon shahrida 6400 ta yog'ochli stolbamiz, umumiy stolbamiz bor. Umumiy 6400 ta stolbani 3200 tasi yog'ochli. To'g'risi biz 3200 ta stolban hozirgi kunda. Mana hozirgi paytga biz sentyabr oyi holatiga 321 ta stolbani almashtirdik. Yil oxirigacha umumiy 700 tasini almashtiramiz. 2022 yilga 1400 ta stolba reja qilingan. Va oxirgisi 23-chi yil bilan 100% biz stolbalarimizni almashtiramiz. Keyingi muammomiz bugun kunda umumiy bizda 300 kilometr sim provodimiz bor, to есть o'sha elektrokabellarimiz bor. U elektrokabellarimizni 40 kilometr rejaga kirgizilgan. Buyilning o'zida hozir biz 10 kilometrni almashtirdik. Keyingi bizning muammomiz bu transformatorlarimiz, 25 ta transformatorimizdan 7 tasini remont qilish talabi borligi. Hozir kunda biz 6 tasini almashtirdik. Xudo xolasa shu yil oxirigacha 7-tasini ham olib chiqamiz. Endi muammo nima oxirigacha aytay sizga. Sababi umumiy bizning ichki yo'llarimiz 158 km ichki yo'limiz bor. Bu katta magistral yo'llardan tashqari ichki yo'lni 93 km asfaltlangan. Qolgani, 65 km bu loy va shag'al yo'llar.
Bugün kunda mana şu yanvar ayından sentyabr geçe biz 45 kilometr umumi şagal taşa. Bugün kunda bar yoku 3 kilometr loy yollarımız kaldı, loy yollarımızı. Maşine kirilmeganligi uchun mana hozir qurilish paytida biz uni mana shu xudo xolasa sentyabr, maksim oktyabr 10-gacha uni ham yopamiz. Muzaffar aka, Muzaffar aka. Albatta vaqt oliy hakam, bizlar vaqtimiz o'tib boryapti. Men sal boshqacharoq savol bergandim, agar vaqtimiz qolsa ko'rsatuv so'ngida bu haqda yana gaplashamiz. Hozir biz Zoom dasturiga ulansak-da bizni intiqlik bilan kutayotgan Nurafshon shahri aholisi. Marhamat, agar meni eshitayotgan bo'lsanglar, marhamat qilib qaysi mahalla fuqarolar yig'inidan qanday savolingiz, qanday murojaat, qanday muammoingiz bor? Marhamat, mana bugun yaxshi imkoniyat, 4 sektor rahbari bemalol savollaringizga javob berishadi. Marhamat. Zoom dasturidagilar. Mikrofonni yoqib savolingizni bering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana ismim Qatam Qurshid, Toshkent viloyatining Nurafshon tumanida turaman, Yangiobod mahallasida. Men hozir ishsiz bo'lib o'tirgan uchun ishdan ta'minlashingizni so'rayman. Sizmisiz? Rahmat, rahmat. Mana boya o'sha boshida aytganingizdek, haqiqatan ham bu ma'lumotni ayta olmayman dedingiz. Mana haqiqatan ishsiz fuqaro ish so'rayaptilar. Kimni sektorida bular yoki o'zingiz javob berasiz? O'zim javob beraman. Bu birinchi sektor fuqarosi. Akramjon, ishga joylashish bo'yicha yaxshi bilasiz, har shanba kuni bo'sh ish o'rinlari yarmarkalari bo'ladi, sizlar. Hozir har shanba kuni hokim qabuli bo'ladi. Soat 10:00 dan bu Tong madaniyat saroyida. Men sizdan iltimos qilaman, bugun kunda bizda Nurafshon shahri bo'yicha umumiy davlat sektorida 805 ta, xususiy sektorda 368 ta bo'sh o'rinlar bor. To'g'ri, ish bilan ta'minlash sizning mutaxassisligingizdan kelib chiqib, bandlik bo'yicha mutaxassislarimiz ish bilan ta'minlab sizga yordam beramiz. Marhamat, yo ertaga kelishingiz mumkin. Vaqtingizni yo shanba kuni soat 10 ga mo'ljallab keladigan bo'lsangiz, biz sizga yordam beramiz. Rahmat, rahmat javob uchun. Yana Zoom dasturiga ulanamiz. Marhamat, kimda savol bor? Uzr so'rayman. Uzr so'rayman rejissyorimizdan. Menimcha yoshi ulug' insonimiz ovozini juda ham baland qilganlar, biz umuman tushunmayapmiz. Iloji bo'lsa boshqatdan savolingizni bering, yoningizda yoshlar bo'lsa sal yordam qorishsin. Qo'qonlik yerdan Nurafshon shahar birlik mahallasida yashayman. Mahalla yutuqlarimiz mahallamizda gaz bilan svetdan hech qanday nogironlik joyimiz yo'q. Odamlarimiz nafaqa pullarini vaqtida olyapti. Vaksinani yarim aholimiz qabul qilib bo'ldi. Aholimiz tinch osuda yashayapti. Faqat kamchiliklarimiz shuki, ko'chalarimiz oldin qilingan 40 yil. Endi yoshi ulug' inson menimcha tushunmayaptilar. Sizlardan iltimos, mana bizni to'g'ridan to'g'ri ko'ryapsizlar. Birdaniga mikrofon yoqqaningiz uchun bironta savolingizni hozir biz tushunganimiz yo'q. Kelinglar, birozdan so'ng yana qaytaylik Zoom'ga. Men hozir Telegram savoldan bir ikkitasini o'qiyman, chunki vaqt bizga vaqtimiz o'tib boryapti. Nurafshon shahar Navoiy ko'chasi 25-uyning tomidan yog'ingarchilik paytida doimo chakka o'tadi. Uyni yondagina ta'mirdan chiqarsak yana eski holatiga kelib qolyapti, ya'ni yaxshi ta'mirlanmayapti deyishyapti. Uyga hattoki idishda qo'yib qo'yishar ekan yog'ingarchilik paytida. 25-uy Navoiy ko'chasi, Nurafshon shahar. Kimning sektori bu? Kimning sektori? Nurafshon shahar. Nurafshon shahar Navoiy ko'chasi. Bormi shunday joy?
Mahallalar var mı? Mahallalar. Yok. Nurafshon shahri Navoiy ko'chasi 20 bu ko'p qavatli uy menimcha 25-chi 25-chi uy ko'p qavatli uy bo'ladigan bo'lsa Nurafshon mahalla fuqarolar yig'ini bo'lishi mumkin. Shunaqa, shunaqa menimcha. Bu yil Nurafshon shahrida birorta ko'p qavatli uydan suv o'tadigan uyi tomi qolmaydi. Mana shu ahlimizga, aholimizga shotta murojaat qilib aytaman. Mana sizni hozir ko'rib turishda to'g'ridagi kameraga bemalol aytishingiz mumkin. Biz o'sha obod turmush mahallasida ham, taraqqiyotda ham, Nurafshon mahallasida ham asosiy bugungi kunda Nurafshon shahrida 115 ta ko'p qavatli uylarimiz bor. Shu 115 ta ko'p qavatli uylarimiz bo'yicha obod turmush mahallasida 3 ta ko'p qavatli uyimiz, Nurafshonda 2 ta va taraqqiyotda 3 ta. Umumiy значит Nurafshon shahridagi ko'p qavatli uylarni tomi oqayotgan uylarni hammasini remontini chiqazib, bu yil kuz-qish mavsumiga tayyorlab beramiz. Javob uchun rahmat. Zoom dasturiga yana qaytaman, faqat yana bir bor iltimos qilaman. Bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, yoningizda televizor bo'lsa, ovozini pasaytirib qo'ying, bo'lmasa biz sizlarni eshita olmaymiz. Marhamat, kimda savol bor? Ovozini pasaytirib qo'ying, bo'lmasa sizlarni eshitmaymiz. Marhamat. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gapiring. Men Rahimova tayyoraman. Nurafshon shahrida turmushda yashayman. 61-yil ko'chada yashayman. Men savolim birinchi avvalambor rahmatim aytaman. Avvalambor hokimga. Men 61-yil domda turaman. Tomimdan suv o'tardi. Nima deyman? Fasadlarimizni tomimizdan suv o'tardi. Ana hovlarimiz sement qilib berdilar. Rahmat hokim bobaga. Sektor rahbarlariga rahmat, prokurorga rahmat. Hozir mana endi hozir Dani Mametdan hovlimizdan tomimizdan suv o'tmaydigan qilib qo'ydi. Rahmat hammasiga. Yoki minnatdorchilikmi? Endi minnatdorlikni bildirib ularga rahmatman. Endi bolalar bizda nima bor? Fasadimiz bor, atapleniyamiz yo'q. O'shani iltimos qilaman, atapleniyani qilishlariga qachon qilib berishadi? Shuni so'ramoqchi edim. Rahmat xolajon, rahmat. Menimcha qilingan ishlardan minnatdorlar, lekin ba'zi bir kamchiliklari bo'yicha yordam so'rayaptilar. Ko'p qavatli uy, 61-chi ko'p qavatli uy, bu Obod turmush mahallasida joylashgan. Значит, bu domni mana Sayyor opamga xudo xolasi yaxshi bilasiz, issiqlik tizimi sizlarda yo'q edi. Biz hozir 17 ta ko'p qavatli uyga issiqlik tizimini ulab joylashtirdik. O'shaning ichida men rejamiz bo'yicha 61-chi domimiz issiqlik tizimi bilan ta'minlanadi. Uni ham xudo xolasa bir 10 kun 15 kun ichida sizlarga tashkillashtirib beramiz. Qolgan Obod turmush mahallasidagi ko'p qavatli uydagi aholimizning savoli bo'lishi mumkin. Bizda umumiy 41 ta ko'p qavatli uy bor Obod turmushda. Bu yaxshi bilasiz, biz bu qo'ygan issiqlik tizimimizni 30 yildan ortiq issiqlik tizimi bo'lmaganligi, bu aholimiz orasida juda kasallik rivojlanib ketganligi, bolalarimiz shamollagani, boya mana Rano opamiz bir so'zlari bilan chiqdilar, kelinlarni kelishi, qiz chiqazishi, qudandachilik muammolari. Bo'ldi. Shu tomondan hammasini inobatga olib, biz 17 ta domimizni hozir tayinli pulimiz bor issiqlik tizimi bilan yaratib beramiz. Qolgan uylarimiz bo'yicha dasturga qo'yganmiz. Qolgan fuqarolarimizga ham xudo xolasi sizlarni ham uylaringizni issiqlik tizimi bilan ta'minlash rejalarimiz bor. Rahmat. Muzaffar aka rahmat. Yana bir Zoom dasturiga yana bir marta yuzlanamiz. Marhamat. Kimda savol bor? Tezroq savollaringizni beringlar. Qaysi mahalla fuqarolar yig'ini televizordan ovozini pasaytirib, savolingizni bering tezroq. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalom. Men Yo'ldoshova Lolaxon. Nurafshon shahar Obod mahalla 1 ko'cha 8-chi uyda yashayman. Prezidentimizga, hokimiyatimizga, 4-chi sektor rahbarimizga rahmat. Mahallamizda mana asfaltlar qilib berishdi, yaqinda ichimlik suvlari kiritishdi. Yana bitta muammomiz bor, shu muammomiz ko'chamizga
tungi yoritgich chiroqlari qo'yib bersa. Rahmat. Faqat iloji kimning sektori bu? Bu Sanjar aka sizning sektoringizmi? Sanjar aka. Marhamat Sanjar aka, qisqaroq qilib javob bersangiz, vaqtimiz kam qolyapti. Albatta bu Obod mahalla mahallasidan Lola opa savollaringiz juda o'rinli bo'ldi. Savol berganingiz uchun oldindan rahmat deyman. Qahramon aka albatta to'g'ri bu biz ish jarayonida xonadon-xonadon mahallaba ishlash jarayonida ko'p holatlar shunaqalar duch kelamiz shu holatlarga. Biz hozirgi kunda mahallalarda 5 ta mahallada ko'cha chiroqlarini yangi tungi yoritgich chiroqlarini qo'yish rejaga qo'yganmiz. Hozirgi kunda mahalla byudjeti orttirilgan qismidan hozirgi kunda 593 million orcha perevipanliklar hisobidan 4-chi sektorga ajratilgan. Shu hisobidan hozirgi kunda 352 ta ko'cha chiroqlari tungi yoritgichlar. Bu yangi zamonaviy quyosh energiyasidan ko'cha tungi yoritgich chiroqlarini rejalashtirgan. Tejamkor. Tejamli hamda sarf xarajatsiz. Bularniki qachon bo'ladi? Qahramon aka, bugun biz boshladik Oybek mahallasida. Bugun sinov uchun 15 ta ko'cha chiroqlarini sinovdan o'tkazish uchun qo'ydik. Uni 3 kun davomida ko'ramiz. Bundan keyin 3 kundan keyin Obod mahallaga o'tib, bularni bir hafta muddat ichida to'liq bartaraf qilib, ko'cha chiroqlarini o'rnatamiz. Javob uchun rahmat. Zoom dasturi Muzaffar aka, bir daqiqa. Zoom dasturida yana savol bo'lsa, marhamat, bog'lanishingiz mumkin. Hozir savol uchun. Men Mustafa mahallani 25-chi domi yashovchi Gapraxonovman. Biz yashov domimizda 25-chi qavatli domimizda 3-chi sektor rahbariga murojaat bilan chiquvdik. Ta'mirlash bo'yicha tom qismi bilan fasad qismini ta'mirlashga. O'shani tom va qachon qilinishini so'ramoqchisiz, to'g'rimi? Berishingizga yaxshi bo'lar edi. Yana bitta iltimosim bor edi. Biz mahallamizda workout, ko'chma, fitness qurib berishga. Shu bizni bolalarimizni sal ko'chalarda mazmuni o'tkazar edi o'sha yerlar. Tushundinglar-a, Hasan mahalla. Sizning sektoringiz, a? Rahmat xolajon, marhamat. Sizga xil javob berish harakat qilaman. Bu xonadonni uyini borib o'zim o'rgangan mutasaddi tashkilotlar bilan boy hokimimiz ta'kidlaganlardek bunga mahalliy byudjetni orttirib barajalangan qismidan mablag' ajratilishi rejalashtirilgan. Smeta ekspertiza hujjatlari tayyor. Xudo xolasa bir 10 kun ichida nasib etsa biz fasad qismini va tom qismini hozirda murojaat qilganlardek ustalar tushirishga va'da beramiz. Va ikkinchi savollariga workout tizimi bolalar uchun 6 ta mahalla bo'lsa 3-chi sektorda 4-tasida workout tizimi yo'q. Bevosita yosh bolalarimiz uchun, yoshlarimiz uchun mazmunli vaqtlarni o'tkazish uchun u ham dasturga kiritilgan. Workout dasturi u ham uzoq bilan 20 kun 25 kunda man qilib berishga va'da beramiz. Qo'shimcha ruxsat bersangiz, workout tizimi bizda tayyor hozir. Biz ertadan boshlab uni o'rnatishni boshlaymiz. Bu fursatdan foydalanib yana iltimos shu aytmoqchimanki, bugun bizda 2500 ta stolbamizda yoritgichlarimiz yo'q. 2500 ta yoritgich qo'yishimiz kerak butun mahallalarimiz yopishimiz uchun. Bugungi kunda mana nalog rahbar ham aytib o'tdi, bugungi kunda biz bu yilga 300 tasini qo'yganmiz. To есть biz umumiy 1415 ta stolbamizda yoritgich bor. 2,5 mingtasiga yana qo'yishimiz kerak. Shuni reja bilan sekin-sekin qo'yib boramiz uni. Obязательно qo'yib boramiz. Rahmat Muzaffarga, bizda reklama, so'ngra yana jonli muloqotimizga qaytamiz. Marhamat. Yurtimizda kuz, zeleniy choy, limon ifori bilan. Guanzhou tibbiyot markazi. An'anaviy Xitoy tibbiyotining samarali usullarini o'zida mujassam etgan Guanzhou tibbiyot markazi hamisha sizga salomatlik tilaydi. Klinikamizda diabet, semizlik, vazn yo'qotish, bronxit, astma, nevrologiya, yuz faraji, buyrak kasalligi, surunkali nefrit, oshqozon ichak kasalliklari, erkaklar va ayollar kasalliklari, jigar kasalliklari, bosh aylanish, insult va gipoglikemiya asoratlari, gemoroy, gipertireoidizm, bo'qoq, quloq, tomoq
kasalliklarim, yurak kasalligi, teridagi barcha kasalliklar, bel, burun, umurtqadagi grijalardan qiynalayotgan bemorlarga igna qo'yish, bankali massaj hamda Xitoy an'anaviy tibbiyotining o'ziga xos yo'nalishlari asosida shifo ulashiladi. Qo'llarim og'riydi, reumatoid artrit bo'lib qo'ygan, 3 yildan beri juda ko'p joyda davolandim. Keshuganjoni tibbiyot markazini tavsiya qilib qolishdi. Opam borib davolangan, anjonda juda foydasini yaxshi bilgan. Endi bugun 3-chi kun o'zimdagi o'zgarish juda ham yaxshi. Meni og'riqlarim uchun bu juda ham zo'r natija, yaxshi natija. Muolajalarda mashhur dorivor giyohlardan foydalaniladi. Davo muolajalari Xitoydan kelgan tajribali mutaxassislar tomonidan olib boriladi. Ish vaqti har kuni 9:00 dan 17:00 ga qadar. Manzillarimiz Yurtimizda kuz, zeleniy choy, limon ifori bilan. Nurafshon shahri aholisiga yana bir bor minnatdorchilik bildiramiz. Juda ham faolsizlar, mana qo'limga savollar kelyapti va Telegramdagi bir ikkita savollarni o'qib, so'ngra murojaatlarga o'taman. Nurafshon shahrida Navroz mahalla fuqarolar yig'ini Yoshlik ko'chasi aholisidan murojaat. Yoshlik ko'chasi ichimlik suvi bilan qachon ta'minlanadi? İçimlik suvi sotib olib ichishdan tashib, ichishdan charchadik-ku deyshyapti. Navroz mahalla fuqarolar yig'ini kimning sektori? Faxriddin aka, marhamat. Avvalambor Assalomu alaykum, hurmatli Nurafshon ahli. Savolingizga keladigan bo'lsak, mana ta'kidlab o'tilgandek, Nurafshon shahrida bu yil ikkita mahallamiz obod mahalla dasturi asosida ikkita mahalla qurilish ta'minlash ishlari olib borilyapti. Xuddi shunday hozir savol bergan fuqaromiz mahallasida ham hozir qurilish ta'minlash ishlari olib borilyapti. Umuman oladigan bo'lsak, shaharda bu yil 14 ta mahallada 87 milliard so'mlik qurilish ta'minlash ishlari olib borish ko'zda tutilgan. Bizni Navruz Man sektorimdagi Navruz mahallasida esa 3 milliard 57 million so'mlik qurilish ta'minlash ishlari olib borish rejalashtirilgan. Xuddi hozir aytib o'tilgan ko'chamizga ham suv tortib o'tish ko'zda tutilgan. Dastur bo'yicha 2 kilometr uzunligida bu mahallada suv tortilish kerak. Bu yilmi? Bu yil, hozir tortish ishlari amalga oshirilyapti. 1 oktabrgacha qurilish ta'minlash ishlarini oxiriga yetkazib fuqaromizni xonadoniga suv chiqarib berish chorasini ko'ramiz. Rahmat. Yana savol, Nurafshon shahrida ikkita mahalla Bobur va Navroz. O'zim Bobur mahallasida turaman deyaptilar. Mahallaga kirib bo'lmaydi. Chang to'zon 2 oydan oshdi, kavlab tashlab ketishgan deyshyapti. Bu yerda ish yuryaptimi yoki kimlar sektori bu? Bu maylimi? Bobur va Navroz. Faqat qisqaroq qilib javob bersangiz. Bobur va Navroz mahallalarimiz aytib o'tilgandek, bu dasturga kiritilgan, obod mahalla dasturiga kiritilgan hurmatli fuqarolarimizdan uzr so'ragan holda iltimos qilamiz. Qurilish ishlari ketayotganligi uchun ozgina sabr qilib turasizlar. Bu yerda suv tortyapmiz, nacha stol bilan almashtiryapmiz. Bitta Bobur mahallasi, bu 4-chi sektor rahbari, soliq rahbari Sanjarbek javob beradilar va prokurorimiz Faxriddin bu Navroz mahallasiga javob beradilar. Shu asosiy bu qazilishlarni sababi qurilish ishlari bo'layotganligi uchun. Demak, u yerda qurilish ishlari ketyapti. Ketyapti. Bular aytyaptilar, tashlab ketilgan kavlab. O'shaning uchun bu savol berildi. Qurilishlar ketyapti, shundaymi? Da. Rahmat. Yana bir savol, Nurafshon shahar yangi obod mahalla fuqarolar yig'inida yo'l qachon qilinadi va ko'p qavatli uylar ichida chiroqlar yonmaydi? Nurafshon shahar yangi obod Yana o'sha menimcha mahalla fuqarolar yig'ini. Juda o'rinli savol, bu 1-chi sektorga kiradi. Yangiobod mahalla fuqarolar yig'ini bu yerda bizda 7 etajli ko'p qavatli uylarimiz joylashgan. 48-chi maktabimiz, yangi qurilgan maktabimiz joylashgan. Mana shu oyi ichida, sentyabr oyini ichida biz mana fuqarolar bilan yig'ilganimizdan keyin shu yerdagi muammo, asosiy muammo haqiqatda yo'limiz yo'q 7 etajli uylarimizga. Va chiroqlari bo'yicha muammolari sentyabr kak raz mustaqillik kuni uchrashganimizda mahalla komitetini ochganimizda fuqarolarimiz bu murojaat qilishdi. Bu bo'yicha sentyabr oktyabr ichida biz yo'lni ochib beramiz, yo'lni zanch asfaltlab beramiz. Asfaltlab bermaganligimiz sababi yaxshi bilasizlar. O'tta bu biznes sitiga yaqin bo'lganligi, ko'p qavatli uylar qurilishi bo'layotganligi uchun ozgina noqulayliklar bo'lib turibdi. Lekin zanch kecha biz bu bo'yicha viloyat hokimi bilan Mo'lat hokimiga murojaat qilganimizdan keyin bu bo'yicha yo'lni topib, moliyasini hal qilib berdilar.
biz sentyabr, oktyabr ayının içinde şarait yaratışke sizlarga xudo xolasa söz beramiz. Javob uchun rahmat. Demek qo'limdagi savollarga o'taman. Nurafshon shahar obod mahalla mahalla fuqarolar yig'ini Shon Shuhrat ko'chasi Ismoil va Nigoradan. Ko'p qavatli uyda yashayman. Uy tomlarimiz yopilmagan, ta'mirlanmagan. Kim ma'lumot beradi? Kimning sektori bu? Nurafshon shahar obod mahalla mahalla fuqarolar yig'ini obod turmush mu? Obod turmush. Obod mahalla deyshapti. Obod turmush. Obod turmush. Obod turmush. Bu yerda mahalla deb yozilgan ekan. Tomlar yopilmagan ekan, ta'mirlanmagan deyshapti. Najat, hurmatli fuqaromizga, Ismoilov fuqaromizga, najat, obod turmush mahallasida men juda ko'p ma'lumot berdim va bundan tashqari bu kadrlarda ham o'tdi. Obod turmush mahallasida 41 ta ko'p qavatli uyimiz bor. 41 ta ko'p qavatli uyimizda 3 ta uyimizni bugungi kunda tomidan suv oqyapti. Shu 3 ta uyi tomini remontini biz shu yil polnosti tugatib, kuz-qish mavsumga tayyorlab beramiz. Rahmat. Nurafshon shahar Muqimiy mahalla fuqarolar yig'ini Ravon ko'chasi bora shunday ko'cha. Yer quvurlari o'rnatildi, yerlar kavlab tashlangani bo'yicha turibdi. Qachon quvur kavlangan joyga ustini yopishadi deyshapti. Kimning sektori bu? Muqimiy. Marhamat, chindan javob beramiz. Bu bo'yicha ham javob beramiz. Haqiqatda umuman bugungi kunda Nurafshon shahri bo'yicha hamma yoqda qurilish ketayotganlik. Biz endi buni bahona qilishimiz kerak emas. Albatta, juda ko'p. Lekin qurilishimiz ketayotganligi va suv tizimi, kanalizatsiya tizimlari, oqova tizimlari qurilayotganligi uchun noqulayliklar ko'p bo'lyapti. Endi quvurlar bo'yicha quvurlarni biz yopamiz. Quvurlar bo'yicha biz eng katta muammomiz bugun quvurlarimizdagi qo'yilayotgan o'sha metal qoplamalarimizni fuqarolarimizdan iltimos qilamiz. Bizga yordam kerak. Yordam shundaki, bu temir qoplamalari bizda yo'q bo'lib qolyapti. Buni uchinchi marta almashtirib qo'yyapmiz biz bugungi kunda. Bu umumiy shahrimizdagi kichkina bo'lsa ham, lekin bir noxush bir hol. Rahmat, rahmat. Aynan mana shu bo'yicha men hozir savol bermoqchiman prokuror ikkinchi sektor rahbariga. Har bir qilinayotgan bunyodkorlik ishlari Faxriddin aka, to'g'rimi? Qurilish bunyodkorlik bo'ladimi, mana shu suv quvurlari bo'ladimi, svet, gaz hammasi mablag'ga taqaladi va albatta har bir ajratilgan mablag' maqsadli ishlatilishi shart. Xalq uchun, xalqning farovonligi uchun. Nazorat ishlari qanday ketyapti? Mana hozir aytayaptilarki, birinchi sektor rahbari shu qaysidir ma'noda shu quvur qo'yilyapti, lekin yo'q bo'lib qoldi deyaptilar. Nazorat ishlari qanday yo'lga qo'yilgan, marhamat? Boya yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, demak, hurmatli prezidentimiz obod qishloq va obod mahalla dasturlarini amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorlariga asosan bu yilgi 2 ta mahallada shu obod mahalla dasturi asosida qurilish ta'mirlash ishlari 7832 million so'mga qurilish ta'mirlash ishlari olib borish ko'zda tutilgan. Bundan tashqari hammamizni xabarimiz bor. Shu O'rta Chirchiqda oldingi markazi To'ytepa shahri Toshkent viloyat markazi tanlangandan so'ng o'z-o'zidan viloyat markaziga xos mos bo'lish uchun Nurafshon shahrimizda juda ham katta ko'lamdagi qurilishlar amalga oshirilyapti. O'z navbatda bu bizga prokuratura xodimlariga ham juda katta mas'uliyat yuklaydi. Sababi buni bu loyihalar, qurilish loyihalari loyiha asosida o'z vaqtida va sifatli bajarilishini nazorat qilish bizga yuklatilgan. O'sha mablag'larning nojo'ya sarflanishi kuzatildimi? Albatta, biz nazorat tadbirlarimiz davomida 2019-2020 yillarda olib borilgan qurilish ta'mirlash ishlari bo'yicha 12 ta jinoyat ishi qo'zg'atganmiz. 5 milliarddan oshiqroq zarar aniqlangan va tergov jarayonida maksimal undirish harakatini qilganmiz. Lekin mana bu yilgi prezident qarori, muhtaram prezidentimiz qarorlariga asosan bu budjet mablag'larini o'zlashtirilishigacha yo'l qo'ymasdan, balkim jarayonda nazorat qilish yuklatilganligi sababli men boshchiligimda shaharda ish guruh tuzilgan. Bu ish guruhda meni xodimlarim, iqtisodiy jinoyatchilikka qarshi kurashish departament xodimlari va pudratchi tashkilotlarining buyurtmachi tashkilotlarining xodimlari va mas'ul xodimlar ishtirokida ish guruh tuzilgan va har bir obyektda ishlarni sifatli olib borishi muntazam nazorat qilib kelinyapti. Rahmat. Savolga o'taman. Nurafshon shahri Uchqun mahalla fuqarolar yig'ini Baxt ko'chasi 12-uy Shermatov Ma'murjon. Mahallamiz yo'llari asfalt qilingan, ammo suv yetib kelishida muammolar bo'lyapti. Kimning sektori bu? Uchqun. Uchqun mahalla fuqarolari. Sanjar aka, marhamat.
Menga qaraydi, hakikaten hozir kunda biz kechagi kuni tugatdik biz Uchqun mahallasini Guzar ko'chasida 500 metrlik shu 9 ta xonaningga ichimlik suvi bilan ta'minlanmagan holat bo'yicha buni boya ham ta'kidlab o'tdim. Shu shahar hokimimiz bilan birgalikda o'sha mahalla byudjeti orttirilgan qismidan boya ham ta'kidladim 593 million ajratilgan mablag' o'shani hisobidan hozirgi Guzar ko'chasini tugatdik. O'sha Uchqun mahallasida joylashgan xonadonlardan kechagi kuni suv chiqdi. Buni ham hozir va'da beramiz 10 kun ichida o'sha xonadonga yetkazib oborib, ta'mirlash ishlarini qilib, ichimlik suv bilan ta'minlashi o'z vaqtida bajarilgan. Imkoni bor. Ta'bir. Rahmat. Maylimi, ikkita savol o'qib olay. Nurafshon shahar, Nurafshon mahalla fuqarolar yig'ini Eshboyeva mavjuda. Nurafshon mahalla fuqarolar yig'ini Navoiy ko'chasi 22-1 uy hovlisida yuqori kuchlanishga ega simyog'ot mavjud ekan. Bu fuqarolar hayotiga xavf tug'diryapti. Juda ham to'g'ri aytibdilar. Ko'p joylarga murojaat qilishdi Muzaffar aka. Natija bo'lmapti. Shahar hokimidan aynan sizdan yordam so'rashyapti mana shu masalani tezda bartaraf etishni. Ertagayoq xodimlarimiz chiqib, o'rga chiqib, o'rganib masalani hal qilishadi. Adresini menga yana bir marta aytib bering. Bu hamma murojaatlar sizlarga beriladi, sektor rahbarlariga va o'z navbatida yechimini topib javob qaytarasizlar degan umiddamiz. Nimadir qo'shimcha qilmoqchi edingiz Muzaffar aka? Qo'shimcha qilmoqchi bo'lganim bugun aholimizdan Nurafshon shahar aholisini eng dolzarb va har doim ko'taradigan masalasi bu toza ichimlik suv. Men fuqarolarimizga bir narsani aytmoqchimanki, tushuntirib bermoqchiman. Oqsoqollarimiz orqali yetkazish harakat qildik. Bizning Nurafshon shahrining umumiy ichimlik suv ta'minoti 33%dan iborat. Eng katta muammomiz Nurafshon shahrida yerosti suvlarimiz, yerostidagi suv zaxiralarimiz, azalgi quduqlarimizdan chiqayotgan suvlarimiz Nurafshon shahriga yetmaydi. Shuning uchun bizi bu bo'yicha aniq loyihamiz bor. Nurafshon shahridan 12,5 kilometr tepalikda Toshkent dengizi tomonidan Varxushova degan o'rmon xo'jaligidan biz Nurafshon shahriga suv tortib olib kelyapmiz. Hozirgi kunda 14 ta katta quduqdan 4 ta quduq qazildi. 12,5 kilometrlik loyihamiz va Nurafshon shahrini boshida 10 ming kubalik katta savrujeniyani qurish bo'yicha loyihalarimiz tayyor. Bu bo'yicha hozir pullar ajratilib, etap-etap ishlarimizni tashkil qilganmiz. Bugun kunda qancha tarmoq tortganimiz bilan suv debitimiz kam bo'lganligi uchun biz Nurafshon shahrimizdagi fuqarolarimizga yetarli darajada suvni yetkazib berolmaymiz. Lekin aniq rejamiz, aniq pul berilgan, Vazirlar Mahkamasini bu bo'yicha qarori chiqqan. Marhamat, yana qo'shimcha bu bo'yicha tushuntirish kerak bo'lsa, biz alohida yana tushuntirib beramiz har bir fuqaromizga. Rahmat. Rahmat Muzaffar aka, yana bir savolni uch martalab yo'llashyapti-da, men shaxsan o'zim ham shuni iltimos qilardim barcha sektor rahbarlaridan. Nurafshon shahrida 4-chi maktab bormi? Bor. Bor. Maktab oldida bitta dona, demak, bitta dona svetofor qo'yib berishsin, bu bolalar xavfsizligi uchun barcha ota-onalar nomidan iltimos qilishyapti. O'zi svetofor o'rnatish qanchalik mukammal? İlacı var mı Otabey aka? Svetofor o'rnatish bo'yicha rahmat avvalambor savol uchun. Biz tegishli rahbariyatimiz orqali qiyinchilik bilan yozib, avtoyo'l bilan birgalikda hal qilib berishga harakat qilamiz. İlacı var mı? İlacı var, uni albatta birinchi gal mablag'ini hal qilib olib. Maktab bor ekan u yerda. Qancha bolalarning hayoti. Bevosita yoshlarimiz o'tadigan qismi bor, to'pa to'g'ri. Buni albatta biz yozib oldim. Shaxsan shu murojaat qilgan fuqaromiz bilan o'zim borib gaplashib, albatta yordam berish chorasini ko'ramiz. Rahmat. Juda yaxshi bo'lardi Muzaffar aka. Nurafshon shahri Baxt ko'chasi bora, Uchqun mahalla fuqarolar yig'ini Baxt ko'chasi Egamova lobar. Mahallamiz ko'chalarida ko'cha yoritish chiroqlari ishlamayotgan ekan. 4-chi sektor. Nima deb yozadilar? 4-chi sektor siznikimi bu? Albatta bu meniki. Masala qachon hal bo'ladi deyaptilar, ozgina tushunmadim. Agar ruxsat bersangiz, bu ham ma'lumot uchun. Hozir kunda boya ta'kidlab o'tdim, 352 ta ko'cha chiroqlari, tungi yoritgich chiroqlari o'rnatamiz deb. Hozir mana bugun kun Oybek mahallasida boshlandik. Uchqun mahalla fuqarolar yig'inida mahalla raisi Zohidbek Abdurahimov bilan birgalikda yurib, o'sha stolbalarni 88 ta ko'cha chiroqlarini aniqlaganmiz. Ko'cha chiroqlari
kuni ertaga keladi. Hozir 5ta 4ta mahalla bo'yicha bugun Oybekdan boshlagan bo'lsak 10 kun 15 kunda ko'cha chiroqlarini qo'yishni oxiriga yetkazamiz. Yana bir iltimos qilishyaptiki, 4-sinf sektor mas'ul shaxsi sizni, ya'ni ular bilan mana shu aynan Uchqun mahalla fuqarolar yig'ini Baxt ko'chasi aholisi bilan ko'rishganmisiz, uchrashganmisiz? Albatta, bir borib uchrashuv tashkil qilsangiz juda ham yaxshi bo'lar ekan. Shuni so'rashyapti. Shunday. Ertaga ham boradilar. Ertaga ham uchrash tashkil. Chunki sektor rahbarini baribir har bir aholi fuqaro tanigani yaxshida, bilgani yaxshida. Shundagina holidan xabardor bo'lasiz. Navbatdagi savol. Nurafshon shahri Qumariq Sada ko'chasi Mahkamov Davron. 32-chi maktab oldidan yo'l juda yomon. Avtohalokat juda ko'p bo'lyapti. Svetofor o'rnatilishi kerak deyapti. 32-chi maktab oldi. O'rinli savol. Qumariq qayerda u? Sada. Mana sektorimiz Qorasuv emasmi bu? Yo'q. Yetmasdan postimizga yetmasdan joylashgan yo'l ustida joylashgan maktab haqiqatan bu hokimimizning ham xabarlari bor. Qishda maktabga kelishdan juda achinarli edi. Birga bosh bo'lib 2 kilometrdan oshiqroq o'sha maktabga keladigan yo'laklarni beton yo'lak qilib uni xomiylik asosida yo'lagini qilganmiz. Lekin haqiqatan juda ham xavf unaqa bolalar o'tish qaytishiga unaqa xavfsiz. Buni yo'l harakati xavfsizlik xavfli demoqchisiz. Ha, bo'lim bilan birga ham chora tadbirini ko'rganmiz. Yaqin kunlarda yana ichki ishlar bo'lim boshlig'i bilan birga ana qilib chora tadbirini belgilab bu yerga albatta svetofor qo'ymasak bo'lmaydi. Qo'yamiz. Endi Toshkent yo'li o'zi svetofor o'rnatish shunchalik muammo. Yo'q, muammodan emas. Bu yerda yana bir narsamiz borki, Toshkent yo'li ko'chasi bizda asosiy tranzitni yo'l hisoblanadi. Nurafshon shahrining o'rtasidan katta magistral yo'l o'tib ketgan. Endi u magistral yo'l bo'yicha pishxotlar biz belgisini qo'yib chiqdik-ku, lekin svetoforni qo'yamiz. Svetofor qo'yilmayotganligi eng katta muammo shundaki, katta mashinalar tirbandligi boshlanishini katta magistral ko'cha bo'lganligi uchun qo'yilmayotdi. Endi lekin buni yechimi bor. Biz bugun yangi yo'l, yangi bu Ohangaron trassasiga Begobod trassasi bilan ulanadigan yangi yo'lni boshlaganmiz. Shu yo'limiz ochilishi bilan Toshkent yo'lini tirbandligi ancha yechiladi va keyin bu svetoforlarni qo'yish ehtimoli bor. Endi biz hozir aholimizga bugun qo'yib beramiz deb gapirganimiz bilan ertaga qilmasak, yolg'on uyat bo'ladi. Muammomiz katta tranzit yo'li razgruzkasini qilishimiz kerak. U bo'yicha ham ishni boshlaganmiz. 4,5 km Begobod trassasi bilan Ohangaron trassasini ulaydigan katta ko'chani boshlaganmiz. Ozgina sabr qilib tursa, lekin 32-chi maktab oldida biz qo'shimcha maktablarimiz oldida 4-chi maktab aytilib o'tildi. Bu o'znachit 32-chi maktab. Bu yoshlar markazini oldida bu yo'llarga biz o'sha GAI GAI xodimlarimizni qo'yib qo'shimcha shu yerga kuchlarimizni qo'yib nazoratga olamiz. Rahmat, hurmatli Nurafshon shahri aholisi murojaat yo'llayapsizlar. Iloji bo'lsa biz masalan bugun sizlarda yaxshi imkoniyat borki, o'sha o'zingizdagi mahallangizdagi, shu turar joyingizdagi muammolar, murojaatlarni yechimini izlayapmiz. Shaxsiy savol emas, balki shu dolzarb muammolarni yo'llasangiz maqsadga muvofiq bo'lardi. Nurafshon shahri Akmal Ikromov mahalla fuqarolar yig'ini ko'p qavatli uylardan olmoqchi edim. Yangi qurilayotgan uylarni olish uchun imtiyozlar bormi? Soatov Oxinjon savol yo'llayaptilar. Soatov Oxinjon akaga savolga javob berishga harakat qilaman. Avvalambor bizda bugun bitta imtiyoz bor. Yaxshi bilasiz, bu kam ta'minlangan oilalarimizga subsidiya ajratilyapti. Bu subsidiyamiz subsidiya olish bo'yicha siz davlat xizmatlariga murojaat qilishingiz mumkin. Sizga bugun kundagi daromadingiz o'sha belgilangan parametri bor. Bu belgilangan parametrimiz bugun kunda 3,5 million so'm oyiga. Shu daromadga chiqadigan bo'lsangiz va o'sha kam ta'minlangan oila kriteriyasiga kiradigan bo'lsangiz, sizni shu imtiyozli uy bilan ta'minlash ehtimoli bor. Bundan tashqari, umuman bugun kunda Nurafshon shahrida 1099ta ko'p qavatli kvartira qurilyapti. Umumiy 12ta ko'p qavatli uy qurilyapti. Bu ko'p qavatli uylarimizni o'rtacha narxi olganimizda hozir 3,5 milliondan 5 milliongacha bo'lyapti. Ko'p qavatli uylarimizni sotuv o'sha punktlari ochilgan. Qo'shimcha yana yordam kerak bo'lsa, marhamat biz tayyormiz. Yordam berishga sizga iki tomondan. Bittasi subsidiya olishi, ikkinchisi marhamat to'g'ridan-to'g'ri
Bu bugün kundagi şu kuruvchi частный sektorimiz bilan xususiy sektor. Va xususiy sektorimiz bilan muloqotga chiqazib berish va kelishishga yordam beramiz. Rahmat. Rahmat. Albatta Nurafshon shahri sektor rahbarlari bugun bizning studiyamizda bo'lishdi jonli muloqotda. Albatta ishtirokchilar uchun rahmat. Nurafshon shahri aholisi sizlarga ham minnatdorchilik bildiramiz. Bir dasta mana o'qilmagan savollar qolaversa Telegramda ya'ni jo'natgan savollaringiz ham qoldi. Bularni biz albatta sektor rahbarlariga yetkazamiz. Ular esa nazoratga olib ijobiy yechimini topishadi deb umid qilib qolamiz. Qadrli teletomoshabinlar, yana bir bor qaytaraman, jonli muloqotni tomosha qildingiz, eslatib o'taman, navbatdagi muloqotimiz payshanba kuni 9-sentyabr kuni soat 21:00 da to'g'ridan-to'g'ri efirga chiqadi. Unda esa Quyichirchiq tumani sektor rahbarlari ishtirok etishadi. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.